motivatsiya beradigan bitta narsa borda bizada. Nimaligini hozir aytaman sizlarga. Okalar, intensiv bog'da shunaqa zo'r joyda dam olganni kelganinglarda, xuddi shunaqa olovlarni yoqib, dam olib, shashliklarni pishirib o'tirganinglarda bizani transformatorimizni shundoq ko'rib turasizlar-da. Bizlar uchun ham juda ham zo'r narsa-da bu. Mana transformator chiroyli qilib o'rnatib, undan tashqari okalar, elektr energiya bilan shug'ullanamizda, transformatorni qo'yamiz, remont qilamiz-u, undan keyin hujjatli ishlar bilan ham shug'ullanamiz. Masalan, konditsator qurilmani qo'yib, o'rnatib transformatorga ortiqcha 3000 so'mdan jarimada pul to'lamaslik uchun doim nazorat qilamiz. Bir oyda 2 marta transformatorni ko'rikdan o'tkazamiz. 15-chislo oyi 15-ida kelamiz. Transformatorni to'liq o'rganamiz. Kamchiliklari bo'lsa, rahbariyatga ma'lum qilamiz. Agar hammasi joyida bo'lsa, yana oy oxirida kelib, pokazaniyalarini olib, elektrosetga borib topshirib, hujjatli hamma ishlarini buxgalteriyaga topshiramiz. To'lovlarni qilib, xudo xolasa, hammasi zo'r qilib rahbariyatga topshirganimizdan keyin o'zimiz ham mana shunaqa joyda o'tirib dam olgimiz kelib qoladi-da.